to'qqizinchi sir o'zaro munosabatlar quvvati ikki kun o'tib shahar markazidagi chog'roq qahvaxonada yigit ro'yxatdagi sakkizinchi raqamida ismi qayd etilgan odam bilan uchrashdi ed hansen shaharning sharqiy qismida kichkina uyda bir o'zi yashardi qachonlardir u to'rtta yotoqxonasi bor alohida uyda xotini va ikki farzandi bilan yashardi lekin bunga ancha yil bo'lib ketgan u vaqtlar ichishni boshlaganidan avvalgi davr edi dedi, hansin, boşga, hech kimni ayblay olmayman dedi janob xansen yigitga hammasini o'zim yakson qildim o'zimdan boshqa hech kimni ayblashga haqqim yo'q to'g'risi menda ikkinchi imkoniyat paydo bo'lganidan hatto minnatdorman ichkilikni og'zimga olmaganimga 10 yil bo'ldi hammasi qanday boshlangandi so'radi yigit ancha avvalroq ko'p yil burun boshlangan ishxonadagi stress va og'ir vaziyat notinchlik iztiroblar bular qanday sodir bo'lishini o'zingiz bilasiz bir kuni kechqurun ishxonadagi hamkasblarim bilan birga mahalliy barga kirib ichkilik ichdim faqat ozgina chalg'ish va dam olish uchun bor yo'g'i ikki stakan sharob ichdik bu yordam berdi va ertasi oqshomda yana o'sha yerga otlandim hali hech bir narsani anglashga ulgurmay har kuni bir shisha sharob ichardim bora bora bu miqdor ikki uch shishaga oshib bordi uncha ko'p o'tmay balki bir necha oydan keyin kun davomida ham ichadigan bo'ldim o'zingiz bilib turganingizdek hayotim ostin ustun bo'lib ketdi yomon ishlay boshlaganim uchun meni ishdan haydashdi xotinim ikkala bolamni olib meni tashlab ketdi hisoblarni to'lay olmagani bois ikki oydan keyin uydan ham chiqarib yuborishdi oxir oqibatda oh, men boshpanasiz ko'chada qoldim va tilanchilik qildim yigit janob xansening hikoyasidan larzaga keldi u bir vaqtlar gado bo'lgan inson bilan hech qachon ko'rishmagandi uysiz boshpanasizlar erksiz va omadsiz hamda oddiy odamlarga aslo o'xshamaydi deb hisoblardi lekin janob hansen oddiygina ko'rinardi o'z muammolari va kundalik tangliklarini yengolmagan har qanday noumid baxtsiz inson bunga o'xshash dahshatli vaziyatga osonlikcha tushib qolishi mumkinligini anglaganida yigit o'ylanib ketdi yigit uyalib ketdi xudoga shukur bunday qismat menga nasib etmadi o'yladi va qah'asini ho'pladi oddiy hayotga qaytishga qanday muyassar bo'ldingiz so'radi u bu oson bo'lmadi menga yordam zarur bo'ldi o'sha kezla menga yordam zarurligini hech kimga tan olmagan bo'lardim lekin kunlarning birida shunday qildim men xuddi tuzoqqa tushib qolgandek o'zimni butkul notavon sezardim bir qish tunida shunday sovqotganimni eslayman shunchalar qotib qoldimki hatto ichkilik ham og'riqni bosolmadi yaqinda o'lsam kerak deb o'ylagandim uch kun tuz totmasdan karton quti ichida g'ujanak bo'lib ayozdan titragancha yotardim kamroq og'riq va oson o'lim tilab ibodat qilishdan o'zga choram qolmadi keyin eslaganim shuki tepamga kimdir keldi bu kishining yuzini yaxshilab ko'rib olishning iloji yo'q edi atrofni zulmat qoplagandi lekin uning ovozi mayin va nozik edi u yur et bu yerdan ketish mavridi keldi dedi va qo'lini menga cho'zdi hoy nahoy xay, o'lgan bo'lsam kerak degan qarorga keldim chunki qo'li mening qo'limga tekkan zahoti og'riq yo'qoldi u meni ko'cha bo'ylab yetaklab ketdi va bir necha daqiqadan so'ng baland imorat oldida to'xtadik men o'girilib qarab uning yuziga razm soldim bu keksa xitoylik edi u bir varaq qog'oz berib dedi bu yoqqa yur et bu yerda yangi hayoting boshlanadi senga baxt tilayman men u tutqazgan qog'ozga qaradim boshimni ko'targanimda esa u g'oyib bo'lgan edi yigit edning sirli qutqaruvchisi kimligini allaqachon bilgandi lekin baribir tomog'ida bir nima tiqilganini tuydi uning ko'zlari esa chaqnab ketdi bu binoda qandaydir yig'ilish bo'layotgan edi dedi so'zida davom etib janob xansen ichkilikbozlarning anonim jamiyati yig'ilishi u yerda qaynoq qahvaning yoqimli isi atrofni tutib ketgandi men ham shu yerda qoldim o'nta simli ro'yxat tamomladi yigit ha tabassum bilan tasdiqladi janob xansen eng ajablanarlisi ro'yxatdagi so'nggi ism bu zaldagi osib qo'yilgan doskada yozilgandi bu rais janob jon meplandning ismi edi yig'ilish tugaganidan so'ng men to'g'ri uning yoniga bordim va qo'limdagi qog'ozni ko'rsatdim shunda u qo'lini yelkamga qo'ydi va dedi tashvishlanma ed bu yerdagilarning barchasi sening do'stlaring agar yordam kerak bo'lsa albatta uni shu yerdan topasan o'sha oqshom rostdan ham chol va'da qilgan yangi hayotim boshlandi ko'rinishim bir holatda bo'lishiga qaramasdan hammalari o'zlarini do'stona tutishardi odamlar meni birinchi bor ayblamay va yanglish xulosa chiqarmay tinglashardi men ichkilikbozlarning anonim uchrashuvlariga muntazam kela boshladim va vaqti kelib o'z qat'iyatim va xudoning marhamati bilan ichkiliksiz hayotga qaytdim bu vaqt davomida chol bergan ro'yxatdagi boshqa kishilar bilan ham uchrashdim va ular menga ilhom bag'ishlashdi haqiqiy baxt sirlari yordamida hayotimni yangitdan qanday boshlashni ko'rsatib berishdi lekin o'sha tunda hayotimni asrab qolishda eng muhim rolni o'ynagan o'zaro munosabatlar quvvati bo'ldi o'zaro munosabatlar nimani nazarda tutyapsiz so'radi yigit shartlashilmagan do'stona o'zaro munosabatlarni odamlar bilan o'zaro munosabatlarsiz hayot bo'shliqqa aylanadi oxir oqibatda -ok kechayotgan umring bayram bo'lishi kerak agar kechada bir o'zing ishtirok etayotgan bo'lsang qay tarzda yayrashing mumkin inson zoti ijtimoiy mavjudot biz so'zlashishimiz o'zaro muloqotda bo'lishimiz zarur atrofimizdagilarga kerakli ekanimizni bizni yaxshi ko'rishlarini his etishimiz shart barchamiz bir birimizga talabgormiz orqaga nazar tashlarkan tushuntirdi janob xansen biznesda martabaga erishish uchun kurashda o'z do'stlarim va oilamga nisbatan qanchalar yomon munosabatda bo'lganimni angladim biznesda martabaga erishish uchun kurashda o'z do'stlarim va oilamga nisbatan qanchalar yomon munosabatda bo'lganimni angladim ehtimol bu ichkilikka berilib ketishimning asosiy sababi bo'lgandir ko'p narsani bilishimga shubham boru lekin noma'lum kimsalar bilan to'lgan o'sha xonadagilarning har biri nimalarni boshdan kechirganini tushunib meni qanday bo'lsam shundayligimcha qabul qilib va evaziga hech nima talab etmasdan o'z yordamini aymaganliklarini aniq bilaman hayotda shunday chuqur o'raga nogoh tushib qolishingiz mumkin bo'lgan fursatlar sodir bo'ladiki undan o'zingiz chiqib olishingiz amri mahol shunga o'xshash hodisalarda qo'lini sizga uzatadigan kimdir bo'lishi kerak janob xansen bir lahza jimib qoldi agar mendan bu hayotda qanday saboqlarni o'zlashtirganimni so'raganlarida ro'yxatda birinchi tamoyilim shunday bo'lardi umrimiz mazmuni o'zaro munosabatlarimiz mazmuni bilan belgilanadi nima uchun so'radi yigit baxt avvalo o'z o'zingiz bilan munosabatlarda lekin bundan tashqari do'stligingiz va munosabatingiz atrofdagilar bilan o'zaro munosabatlaringiz tufayli paydo bo'ladi agar nimanidir yakkalikda bajarsak oxir oqibatda juda ko'p zavq ola bilarmidik bu juda to'g'ri dedi yigit bultur bir o'zim shahar tashqarisiga dam olishga borgandim garchi hammasi ajoyib bo'lsada menga aniq nimadir yetishmasdi bu farog'atda bo'lish uchun yoningda biror kimsa bo'lganida hammasi boshqacha bo'lardi shubhasiz tasdiqladi janob xansen agar yoningizda siz uchun muhim kishilar bo'lsa yoqimli taassurotlar yanada ko'proq rohat roh keltiradi ular ayniqsa qiyin davrlarni yengillashtiradi sezganmisiz o'z muammolaringiz to'g'risida kimgadir aytib ko'nglingizni bo'shatsangiz birdan yengil tortasiz u inson sizga hatto maslahat yoki yordam bermasligi mumkin muammolar ilgarigidek qolsa ham baribir ular sizga u qadar qo'rqinchli tuyulmaydi yigit bosh irg'adi unga biror o'rtog'i bilan o'z ko'ngilsizliklarini muhokama etish to'g'ri kelgandi va bundan keyin yengil tortardi lekin siz e'tibor bermasligingiz mumkin bo'lgan bir narsa bor so'zida davom etdi janob xansin agar fikrlarimizni ichimizda saqlasak odatda yanada ko'proq asabiy tashvish ma'yus va baxtsiz bo'lib qolamiz o'zgalardan qiyinchiliklarimizni yashirgan chog'imizda ularni shunday puflab shishiramizki vaqti kelib muammolarimiz yanada dahshatliroq tuyuladi shunda kuchsizlik va nochorlik hissiyoti yuzaga keladi bitta bosh yaxshi ikkita bosh undanda yaxshi degan eski naql bag'oyat adolatlidir bu nafaqat biron bir muammoni hal etish ikki kishiga osonroq bo'lgani uchun balki inson o'z tashvishlari va alamlarini birov bilan bo'lishsa u ancha yengil tortishi sabab ham ahamiyatlidir odamlar bilan o'zaro munosabatlar umrimizni boyitadi siz quvonchingizni baham ko'rgan chog'ingizda uni ikki barobar ko'paytirasiz lekin tashvishingizni aytib bo'lishsangiz uni yarmigacha kamaytirasiz ingliz shoiri lord Byron buni quyidagicha ifodalagan shodlikni kutuvchi har bir inson uni bo'lishishi shart axir baxt egizak kabi tug'ilgan yigit bularning barchasini yuragiga yaqin qabul qilar doim o'z muammolarini ichida saqlashga harakat qilardi garchi uning do'stlari va oilasi bo'lsa da ular bilan tashvishlarini nihoyatda kamdan kam muhokama qilardi lekin tan olish kerakki u hech qachon o'zaro yaqin munosabatlarning rivojlanishini oddiy hol deb bilmasdi bularning barchasi ajoyib dedi u siz nima demoqchi ekanligingizni anglab turibman lekin ayrim kishilar muloqotda qiyinchilik sezadilar agar muloqotda qiyinchiliklar mavjud bo'lsa demak hayotiy qiyinchiliklar ham bo'lsa kerak dedi janob xansen ha rozi bo'ldi yigit mana meni misol qilib olsak doimo yolg'iz bo'lganman katta qiyinchilik bilan do'stlashaman va odamlar bilan yaqin munosabatlarga kirishaman siz qachon bo'lmasin o'tib ketgani kelajakda bo'ladigani emas degan gapni eshitganmisiz yo'q agar kecha nimadir ro'y bergan bo'lsa bugun ham uning yana sodir bo'lishi unchalik shart emasligi nazarda tutilmoqda o'tgan yili muloqotda qiyinchiliklaringiz bo'lgani kelajakda o'sha muammolar yana saqlanishini bildirmaydi to'g'rirog'i o'tmishda siz o'zaro munosabatlarga noto'g'ri nuqtai nazar bilan yondashgansiz nimani ko'zda tutyapsiz so'radi yigit aytaylik insonni nima maftun etadi bilmayman shunchaki ba'zan biror kishi bilan chiqishib ketaman gohida yo'q mayli bunga boshqa nuqtai nazardan qaraymiz sizga kim bilan osonroq ko'zingizga tik boquvchimi yoki nazarini olib qochuvchi kishi bilanmi ko'zimga qaragan kishi bilan yaxshi sizga kim ko'proq yoqadi qo'lingizni mahkam siqqanlarmi yoki kafti paypaslashganda panjasi xo'lga o'xshagan kishilarmi mahkam siqqanlar albatta kim bilan ish olib borishni ma'qulroq deb bilasiz faqat o'zi to'g'risida so'zlovchimi yoki siz bilan qiziqadigan kishi bilanmi albatta men haqimda qiziqadiganim bilan javob berdi yigit lekin bularning hammasi ravshanku siz haqsiz dedi janob xansen darhaqiqat bu ravshan lekin biror kishi bilan ilk bor uchrashganda o'zingizga hisob berasizmi agar siz qanchalar ko'p kishilar bilan bu haqda hech qachon o'ylab ko'rmaganliklari keyin esa boshqa odamlar bilan munosabatlarni yo'lga qo'yish qiyinligidan hayron bo'lishlarini bilgan taqdiringizda hayratda qolardingiz yigit bir lahza nigohini chetga qaratdi to'g'risini aytsam bu haqda hech qachon jiddiy o'ylab ko'rmagandim bundan tashqari agar o'z do'stlarimiz bilan munosabatlarimizni qo'llab quvvatlashni istasak ularni qanday bo'lsa shunday qabul qilishga o'rganishimiz kerak ularning kamchiligiday ko'rinishi mumkin bo'lgan xislatlariga e'tibor bermaslik zarur buning o'rniga ularning ijobiy va hayratga arzigulik sifatlariga diqqatni jamlash zarur biz ularning xatolarini kechirishga tayyor bo'lishimiz kerak chunki ular ham kamchiliklarimizni kechirishlarini xohlaymiz ha tasdiqladi yigit o'tgan haftada bir odam bilan kechira bilish quvvati to'g'risida juda uzoq suhbatlashgandim kechira bilish baxt uchun nihoyatda muhim dedi janob xansen chunki busiz yolg'iz va g'azabnok bo'lib qolishimiz mumkin edi o'zaro munosabatlarimizda beixtiyor har xil odamlarga turlicha munosabatda bo'lsak odatda ular ham bizga shunday javob beradilar baribir o'zaro munosabatlar har doim ham oddiy emas shundaymi so'radi yigit nazarimda har qanday munosabatlarda doimo muammolar va o'zgacha qarashlar mavjud albatta ular bor lekin bir oddiy uslub har qanday o'zaro munosabatlarda yordam berishi mumkin uning mohiyati nimada so'radi yigit har qanday odamga go'yo u bilan boshqa hech qachon ko'rishmaydigandek munosabatda bo'lishga doim harakat qilaman do'stlaringiz hamkasblaringiz oilangiz va hatto begona kishilar bilan o'zaro munosabatlaringiz agar ularning har birini go'yo so'nggi bor ko'rayotganday muomalada bo'lsangiz qanday kechishini o'zingiz tasavvur eta olasizmi xotiningiz yoki sevgilingizni qaytib hech ko'rmasligingizga ishonchingiz komil bo'lsa ularga nisbatan o'zingizni qanday tutasiz uni bir quchib yoki o'pib qo'ymasdan ayrilib ketishga yo'l qo'yasizmi yo'q qandaydir baxsli masala yechilmaganini bilib turib u bilan xayrlashasizmi yo'q u siz uchun naqadar ahamiyatliligini unga aytmasdan keta olasizmi yo'q ishxonangizdagi hamkasblar do'stlar va oila a'zolaringiz xususidachi agarda ulardan birontasini hech qachon ko'rolmasligingizga imoningiz komil bo'lgan taqdirda so'nggi uchrashuvingizni iloji boricha esda qoladigan bo'lishiga harakat qilmaysizmi ayrilish chog'ida nahotki yoqimsiz tuyg'ular qolmasligi uchun qo'lingizdan kelgancha harakat qilmasangiz yigit bosh irg'adi janob xansenning so'zlari uning qandaydir yashirin diltorlarini chertib yubordi u onasini so'nggi bor ko'rgan kunni xotirladi o'shanda yozning jazirama kuni edi onasi chet elga ta'tilga jo'nab ketayotgandi u esa birgalikda tennis o'ynagani kelishib olgan do'sti bilan uchrashuvga shoshardi onasining yonog'idan naridan beri o'pgan bo'ldi yu yugurgancha ketdi o'shanda onasi endi hech qachon qaytmasligini bu ularning so'nggi vidolashuvi ekanligini bilmasdi shundan beri bu haqda tez tez o'ylardi bu uning uchun eng achchiq armon bo'lib qoldi endi yigit o'zi yaxshi ko'radigan va qadrlaydigan boshqa kishilar bilan xuddi shunday xatoni takrorlamaslikni anglardi janob xansen aytganidek bu juda oddiy insonlarga go'yo ularni qaytib ko'rmaydigandek munosabatda bo'l ko'p kishilar dedi janob xansen o'zaro munosabatlarni shunchaki qadrlamaydilar men o'z ishimdagi yuksalishni oilamdan muhimroq deb hisoblaganim tufayli har ikkalasini ham yo'qotdim ayrim kishilar pul va buyumlarni odamlar bilan o'zaro munosabatlardan yuqori qo'yadilar qancha aka ukalar opa singillar ota ona va farzandlar pul tufayli bir birlari bilan janjallashib yuz ko'rmas bo'lib ketishlari ajablanarli lekin bu bilan ular nafaqat yaqin o'zaro munosabatlardan balki o'z baxtlaridan ham mosvo bo'layotganliklarini hatto gumon qilmaydilar ham yigit kechki payt uyida shu yozganlarni tartibga keltirdi haqiqiy baxtning to'qqizinchi siri o'zaro munosabatlar quvvati hayotning mazmuni odamlar o'rtasidagi o'zaro munosabatlar sifati bilan belgilanadi hech kim kimsasiz orolda yashamaydi har bir odam boshqa insonlarga nisbatan ehtiyoj sezadi yaqin o'zaro munosabatlar dorilamon zamonlarni yanada ajoyibroq og'ir davrlarni esa osonroq qiladi baham ko'rilgan quvonch ikki barobar ortiq quvonchdir birov bilan bo'lishilgan muammo esa yarmi qolgan muammodir har bir kishiga go'yo uni hech qachon qaytib ko'rmaydigandek munosabatda bo'ling